garden flowers, gülleri. Garden flowers, gülleri. Ana, bu joy gektar gektar joy. Chiroyli qilib shunaqa qilingan ofis bor. Uyda har xil chiroyli daraxtlari bor ekan. O'zbekistonda yo'q daraxtlar bor ekan. Toza zo'r daraxtlardan. O'zi park ham bor. Atrofida. Har tur to'y qo'ygan archalari bilan. Mana. Dahshat, prosta dahshat. Zo'r. Yuzi chiroyli. Mavsumiy gullar yo'q, lekin xolasanglar bu yerda. O'zini ofisda ham shunaqa chiroyli gullar bor. Ochib turgan. Endi bizda O'zbekistonda yo'q gullar. Daraxtlar, daraxtlar, gullar juda ko'p ekan. Hozir nima minutku?